Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbu Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda kitobning 3-qismi kasalliklarni davolash bobini boshladik va unda Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning mashhur iboralarini keltirib yakunlagandik darsni. Unga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: "Xuddi odam alayhisalomning qabilasi kabi 99 ta kasalliklar bordir. Agar inson ularni aylanib o'tsa, ya'ni ularga ro'baro bo'lmasa, u inson uzoq umr ko'radi. Uzoq keksalikgacha hayot kechiradi, toki unga o'lim kelgunicha." Imom Termiziy rahimahullohdan kelgan ushbu hadisda mana ko'ryapmizki, inson agar mana shu kasalliklarga duch bo'lmasa, uzoq keksalikgacha umr ko'radi. Xuddi Odam alayhisalomning qabilasi kabi deganda, balki Odam alayhisalomning qabilasi 99 ga yaqin, bu balki majoziy ma'noda, balki haqiqat rostdan ham 99 ta odam bo'lsa, har biri bir kasallik, har birida bir kasallik bo'lgandek, 99 ta kasallik, bu yerda son muhim emas, muhimi kasalliklar ko'p va inson o'zini ehtiyot qilib yursa, uzoq keksalik davrigacha yashaydi, toki unga o'lim kelmaguncha. Demak, o'lim haq. U kelguncha biz o'zimizni ehtiyotlab yashasak, balki 100 yil, balki 200 yil yasharmiz. Mana bilamizki, oldingi zamonda, Nuh alayhisalom zamonida, misol uchun 900 yil umr kechirishgan. Undan keyingilar bora-bora kamayib bormoqda. Oldinlari insonlar shunchalik sog'lom bo'lishgan ekan, kasalliklar esa 99 ming ta desak ham kam bo'lsa kerak. Demak, davom etamiz. Bu yuqoridagi ma'noni tushundik. O'zimizni ehtiyot qilsak, chuqur keksalik davrigacha yashar ekanmiz. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan keltirilgan hadisga ko'ra, ushbu hadisni boshqacha versiyasi ma'nosi keltiriladi. Inson agar biridan qutilsa, bir kasallikdan o'zini ehtiyot qilib qutilsa, boshqasiga duch keladi. Agar u o'sha ikkinchisiga duch kelar ekan, agar shu ikkinchisidan o'zini ehtiyot qilib qochsa, unda birinchisi unga yetib oladi. Ya'ni u birinchisiga duch keladi. Ushbu lafzini Imom Buxoriy rahimahulloh keltirgan ekanlar ushbu hadisni. Endi buni ma'nosi shunday bo'lmoqdaki, inson bor ekan, bir kasallikdan qutilib yoki o'shanga duch kelmayin deb harakat qilsa ham, baribir boshqasiga duch kelar ekan. Ya'ni yuqoridagi hadisga bu teskari emasmi degan fikr keladi. Qaysi bir darajada baribir kasallikka duch bo'lar ekanmiz-da, bunisidan ehtiyot qilsak boshqasiga tushar ekanmiz degan ma'no kelishi mumkin. Bu bir tarafdan sinov. Alloh taolo kasalliklarni bizlarga sinov tariqasida yuborib turadi. Soppa-sog' inson ham ba'zida dardlarga duchor bo'ladi. Allohning bu bir ne'mati desak ham adashmaymiz. Bunda biz sabr qilish bilan savobga ega bo'lamiz, Allohning ne'matlarini qadriga yetamiz. Qolaversa bir bundan xulosa va hikmat chiqaramiz, foyda olamiz, davolashni o'rganamiz va qolganlarga ham o'rgatamiz. Shunday ekan, bir tarafdan bu bor narsa, inson bitta narsadan qochib boshqasiga tutiladi. Baribir qandaydir sabablar tufayli o'lim kelish kerak. Har bir kishining taqdirida yozilgan o'lim bor. Lekin bu degani biz buni tashlab qo'yishimiz kerak degani emas. Ya'ni davolanish shart emas, qanday bo'lsa ham o'sha bizga yetib kelar ekan, qadarimizda bor degani emas, balki o'zini inson ehtiyot qilsa, uzoq keksalikgacha yashaydi degan yuqoridagi oldingi darsning hadisini olsak, shunga amal qilamiz. Biridan qutulsak, boshqasiga duchor bo'lamiz, lekin undan ham ehtiyot bo'lgan holda yashaymiz. Va duchor bo'lsak, Allohdan shifo so'rab davolanamiz va bu borada yana, demak, martabamiz
yuqori bo'ladi inshaalloh. Albatta muallif davom etadi, o'lim haq, undan qutulib bo'lmaydi. Biroq keksalik kasalliklarini tib yordamida, tabobat yordamida davolash mumkindir dedi. Ya'ni bu yerda davolash mumkindir degani o'limdan qutulib bo'ladi degani emas, balki qaysi bir darajada o'sha keksalik paytidagi dardlarni yengillashtirib, uzoqroq umr ko'rishimiz mumkin degani. O'sha keksalikdagi bir holsizliklarni sababi aniqlansa, ular ketkizilsa, demak, keksalik o'sha alomatlarini bir qismini demak, ketkizgan bo'lamiz. Allohning inoyati bilan. Bir kuni bir tabib aytgan ekan, insonning tanasi o'zining tabiatiga ko'ra o'limga mahkum. Bir kun emas, bir kun o'lishi kerak. Ammo tibbiyot o'sha muddatgacha bo'lgan vaqtni yengillashtiradi degan ekanlar. Ya'ni o'sha tabiatimiz bir kun emas, bir kun o'ladi, ammo shu vaqtni kutish jarayonini yengillashtiruvchi narsa bu tabobat, tibbiyot. Ajoyib gaplar. Tibbiyot insonning salomatligini saqlashga qaratilgan. Shu bilan birga aytilganki, tibbiyot yoki tabobat sog'lom insonlarning salomatligini himoya qilishga qaratilgan va shu darajada u insonni salomatligini tiklaydiki, o'sha bemor qay darajada imkoniyatga ega bo'lsa. Bu juda muhim gaplar. Ya'ni nima degani? Insonning bir imkoniyatlari bor. Tanasining demak, holati ba'zi bir rezerv deymiz rus tilida yoki imkoniyat darajasi. Tiklanishga bo'lgan qolgan demak rezervi uning o'sha o'zini tiklashga bo'lgan kuchi, qolgan kuchi darajasida insonning salomatligini tiklashimiz mumkin. Bunga misol uchun bir qariya yuragi og'irlashib qolgan, ammo operatsiya qilish kerak, biroq uning yuragi o'sha narkozni ham ko'tarishi yoki operatsiyaning og'irligini ko'tarishi dargumon. Demak, uni organizmi bu katta operatsiyani ko'tara olmaydi. O'sma tufayli jarrohlar o'sha a'zoni olib tashlamoqchi, lekin bu operatsiyani ko'tara olishga qariyani, aytaylik, keksa yoshli insonning rezervi yetmaydi. Demak, uni tiklashga imkoniyati yo'q. Imkoniyati bor insonlarnikini tiklay ola olamiz. Mana shu ma'noda. Demak, bu albatta insonning holatiga bog'liq. Mana yuqorida aytilyapti, birinchi qismida sog'lom insonlarning salomatligini saqlashga qaratilgan tibbiyot demoqda. Afsuski, hozir biz sog'lom insonlarni salomatligiga saqlashga e'tibor bermay qo'ydik. Aslida o'zi profilaktika muhim edi, ammo hozirgi holatda insonlar kasal bo'lib qolib, oxiri salomatligini tiklashga harakat qilishadi, saqlashni o'ylamay qo'yishgan. Afsuski shunday. Lekin asl tibbiyot bu salomatlikni, sog'lom insonning salomatligini saqlash va insonning imkoniyati darajasidagi holatda uni salomatligini tiklash degani. Ushbu narsa aniq bir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan ham bilsa bo'ladi, bu narsani keltirilmoqda. Ikkita ilm bordir. Bu inson jismining ilmi va insonning iymonining ilmi. Ushbu hadis ishonchli sahih bo'lmasa-da, dedi muallif. Biroq Imom Shofiyning so'zlaridir. Ishonchli sahih hadis esa Muhammad ibn Sahl at-Tusiydan keltirilgan. U zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday eshitganlar. Uning sharhi quyidagichadir. Komil, eng zarur bo'lgan ikki toifa insonlar bordir. Birlari din ilmiga erishgan, din ilmini qamrab olgan. Ikkinchilari jism
tanani tabibini, tabibligini qamrab olgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchta ilm bordir. Biri Qur'onni anglamoq, tushunish ilmi. Ikkinchisi sunnatga ergashish ilmi va uchinchisi vazifalar, burchlarni ado etish ilmi. Har bir inson o'z burchini ado etish ilmi. Mana shu uchta ko'rsatilgan ilmdan boshqasi aslida keraksiz ilmlardir. Buni Imom at-Termiziy va Ibn Moja keltiradi ushbu hadisni. Mana yuqoridagi ushbu hadislarni ko'rib xulosa qiladigan bo'lsak, birinchi xulosamiz sahih bo'lmasa-da o'sha hadis keltirilayotgan narsani ko'plab ulamolardan eshitganmiz. Din ilmi va tib ilmi. Ilm ikkitadir. Din ilmi va tib ilmidir deyilgan iboralarni ko'p eshitganmiz. Bu ushbu ikki ilm eng katta ilm ekanligini mana bilmoqdamiz. Uchinchisi ham bor ekan, mana ilm bu birinchisi boshqacha agar talqin qiladigan bo'lsak, bu Qur'onni anglash, sunnatga amal qilish va o'z burchimizni ado etish. Mana men tabib bo'lsam, jarroh bo'lsam, avvalo men Qur'onni anglashim kerak ekan. Ikkinchidan sunnatga amal qilishim kerak ekan. Uchinchidan o'zimning burchim, jarrohlik burchi yoki tabiblik burchini yetarli darajada, komil darajada ado etish uchun kerakli ilmni o'rganishim vojib ekan. Mana shu narsa, shu uchta qoidaga amal qilar ekan har bir inson ushbu jamiyatda, bu jamiyat eng go'zal tarzda hayot kechiradi deb o'ylayman. Afsuski, bu uchta narsaning biri bo'lmasa, yo ikkisi bo'lmasa, yo uchalasi bo'lmasa, hayot baxtli bo'lmaydi. Bilamiz, insonlarni o'z burchini yaxshi ado etadi, ammo Qur'onni anglamaydi, sunnatga amal qilmaydi. Bilamiz ba'zilarki, Qur'onni o'qir, anglar, sunnatga amal qilar, ammo o'z burchlarini unutgandir. Unga doir ilmlarni amalga bajarmasdir. Bunda ham nuqson deb bilamiz. Kimdir Qur'onni anglayman deydi, ammo sunnatga amal qilmaydi. Kimdir sunnatga amal qiladi-yu, Qur'onni anglamaydi. Demak, bu uchta narsa juda muhim narsa ekan. Inson baxtli yashashi uchun o'zining jismini yaxshi bilishi va o'zining dinini yaxshi bilishi lozim ekan. O'zining demak sohasi, mas'uliyati yuzasidan ilmni mukammal darajada egallashi lozim ekan. Shunday qilib, tibbiyot sunnatning bir qismidir. Uzluksiz, chambarchas bog'langan qismi ekan. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'llaganlar tibbiyotni, shuningdek tibbiyotga doir tavsiyalarni berganlar. U zot sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, 5 ta narsa bordir. Buni barcha nabiylar o'z amaliyotlarida qo'llashgan. Bu birinchisi Allohga murojaat qilish, Allohga yolvorish. Ikkinchisi bu sabr. Uchinchisi gunoh, ma'siyatdan uzoq bo'lish, gunoh qilmaslik. Uchinchisi tishlarni tozalashlik. Bu yerda misvok nazarda tutilgandir. Umuman tishlarni toza tutish va so'ngisi bu turli xil atirlarni, yoqimli xushbo'yliklarni qo'llash. Mana biz ham ummat o'laroq mana shu narsalarga harakat qilishimiz kerak ekan. Allohdan yolvorib so'rashimiz kerak ekan, sabr qilishimiz kerak ekan, gunoh ma'siyatlardan uzoq bo'lishimiz kerak ekan. Albatta, nabiylar gunohsiz, biz esa gunohkor deymiz, lekin ularda ham xatoliklar o'tgan. Buni rivoyatlardan, hadislardan xulosa qilsak, biz har qalay shunga harakat qilishimiz kerak. Mana shu gunoh ma'siyatdan uzoq bo'lishga, ularga yaqinroq bo'lishga. Tishlarni tozalash, bu yerda tishni tozalash juda muhim ekanligi keltirilmoqda. Tish sog'lom bo'lsa,
chaynash, hazm ham sog'lom bo'ladi. Hattoki aqliy faoliyatimizga ham bog'liqligi hozirgi ilm tasdiqlaydi. Yoqimli atir, mushk ambarlarini qo'llash insonning kayfiyatini ko'taradi va insonlarning o'rtasida demak munosabatni ham yaxshilaydi bir tarafdan. Dar haqiqat ushbu mavzuga doir ko'plab hadislar mavjuddir. Alloh esa yaxshi bilguvchidir. Allohu a'lam deb muallif Imom Suyuti rahimahulloh ushbu bobni yakunlaganlar mana shu so'zlar bilan biz ham ushbu darsimizni yakunlaymiz. Kechangi darsimizga to'ldirish bo'ldi. Keyingi darsimizni inshaalloh tibbiyotni qo'llash nomida mavzusida so'z yuritib boshlaymiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan deymiz. Yutuqlar bo'lsa, Allohdan duo qilingizlar, ilm o'rganishga bel bog'langizlar va o'rgangan narsalaringizni qolganlarga, boshqalarga ham o'rgatingizlar. Shu ila albatta xotiramiz mustahkamlanadi, ilmimiz ham mustahkamlanadi. İnşallah. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.